Ataqlıq kompozitor, mahir çalğıcı Abdikerim Roze 1921 yılı Yeken nayəsinin Tağaçıyı sırı tuğulğan. O 1946 yıldan 1950 yılı 10. aygacha Beijing Merkezi Sanat Ömeginin chet el bilan aloqali ish korpusida chalg'uchilik bilan shug'ullangan. Shu jarayonda 28 davlatga chiqib, o'yin qo'yishga qatnashgan. 1951 yılı 11. aydan 1958 yılıgacha Şinjan Uyghur Abdunum Rayonluq sanat ömegida chalg'uchilik bilan shug'ullangan. 1958 yılı 6. aydan 1963 yılıgacha Qashqar viloyatlik sanat ömegida ishlagan. 1963 yıl ahırda ma'lum sebepler bilan xizmatdan ayrilib, oxirgi ömrünü Yakanda o'tkazgan. O ataqlıq Özbek şairi, kompozitor Furqat Efendi'nin ikinci avlod şagirdi bo'lib, Furqat Efendi'nin şagirdi Mirza Mahmud'dan nurg'un Özbek klassik naqshlarini o'rgangan. O Uyghur naqshi muzikalarini yaxshi o'rinlab qolmay, Özbek klassik naqshlarini voyaga yetkazib o'rinlaydi. O skrup, g'ajak, nay, satar, dutar qatorliq muzikalarning mohiri bo'lib qolmasdan nurg'un shogirdlarni tarbiyalab yetishtirgan. U yana Muzar, Gulzar qatorliq nurg'un naqsh muzikalarni ijod qilgan. O 1983 yılı 1. ayının 29. günü Yakanda kesel sebebi bilen 62 yaşında vefat bo'lgan. 抖音